albatta inson o'zini shayton bor nafs bor u doim insonga nima deydi insonni yaxshilikdan to'sishlik harakatida bo'lgani uchun yomonlik bilan sifatlanishga harisda u o'zi bilan birga olib kirmoqchi bo'ladi halokatga shuning uchun doim yaxshi san yaxshisan deb keladi insonga san yaxshisan deb vasvasa qiladida masalan hamma odamni ko'rib so'rasangiz kibr haqida gapirsangiz u manda yo'q deb o'ylaydi odam manda <laughs> de yo'q deb o'ylaydi man o'zim kamtar insonman deb o'ylaydi lekin bu shaytonni vasvasasi bo'lishi şey mumkin shuning uchun inson o'zini bilsa bo'ladimi bo'lmaydimi yani, degan savol bo'ladigan bo'lsa ulamolar imtihon qilish yo'llarini ham o'rgatibdilarda u har sohani odamlariga qarab o'zgarib boradi mana yani, ilm sohasida yurgan odamlar man o'zimcha kamtarman deb yurgan bo'lsa bir munozaralarda qatnashib ko'rsin hmm. munozaralarda yutqizib qo'ysa narigi taraf to'g'ri chiqsa gapi haq u, u tarafda bo'lsa qabul qila oladimi shuni shu hmm. odamga rahmat tashakkur sizga mana shu ilmni sizdan bilib oldim man deya oladimi agar hmm. yo'q uni deyaolmasa bu narsa og'ir kelsa demak unda kibr bor buni to'g'rilash kerak unaqa majlislarda ko'proq qatnashib shuni rahmat aytadigan haqni qabul qiladigan qalbiga og'ir kelmaydigan darajaga chiqarib uolish kerak o'zini odatga aylantirish kerak yoki bir joylarda tengdoshlar yoki bir mahalladoshlar shunaqa o'rinlarda pastroqda ham bir o'tirib ko'rsin davralarda yo qiyin da, bo'lyapti o'ziga shu yerda bo'lishim kerak deb o'ylayapti demak kibr bor unda yoki ko'chada ketayotganda odamlar qatorida orqaroqda ham yurib ko'rsin orqaroqdan al, yurib qolganlarni oldiga o'tkazib sekin yursinchi yoq oldiga o'tishing kerak edi deb turib nafs xuruj qilyapti u bo'lmayapti deb og'ir kelyapti bu demak unda ham alomati kibr bor ekan buni to'g'ilash kerak ko'proq shu ishlarni qilish kerak yoki aytiladiki kambag'alroq faqirroq notanishroq ya'ni nima deydi t notovonroq yoki unaqa mashhur bo'lmagan kamsuqubroq odamlar bir ish aytsa yo uyga taklif qilsa bora oladimi borsa ham og'ir olmasdan boradimi sal bo'lsa ham og'ir kelsa kibr bor ekan demak yoki qarindosh urug'lar tanish bilishlar yor birodarlar shunday odamlar yuring birga deydi bir oddiy misolgacha ko'rsatib berishganda ulamolar alloh rahmat qilsin hammalarini bozorga yuring deyaptida de. bozorda bir soatmi yarim soat men bilan bir narsa olishib yoring deb o'zini ehtiyojlarini birga olib yuribdi yuragingizdan qalbingizdan bunga siqilyapsiz noxush bo'lyapti nega men yuribman endi men nega yurishim kerak o'zi man boshqa ishlarim ko'p deb turib si qilish xursandchilik bilan yordam bermayapsida ho'p deb borgansiz demak odamni qalbida nima bor ekan bu ham kimr borligini alomati ekan ko'proq shu ishlarni qilsin deydi payg'ambarimiz avaaom shuning uchun bizga ibrat bo'lsin deb miskinlar bilan faqir insonlar bilan ko'proq yurganlar ali ibn husayn zaynul obidindan bir voqea keladiki innahu la yuhibbul itairida bir joydan o'tib ketsalar o'tib ketyapsizlar odamlar kambag'al odamlar bor budi siniq nonlar ekan yeb o'tirishgan ekan taqsir keling keling deyishsa birga kelib o'tirgan ekanlar birga kelib o'tirib turib oxiri aytgan ekanlar xudo kibr qilishlari yaxshi ko'rmaydi shuning uchun o'tiraman sizlar bilan deb turib oxirida turib ketayotganda aytgan ekanlar man sizlarni taklifinglarga rozi bo'ldim endi man ham sizlarni taklif qilaman sizlar ham rozi bo'lasizlar deb hammasini uyiga olib ketib mehmon qilib jo'natib yuborgan ekan mana bu ibrat bo'ladi bizga ulug'larimizdan salaf solihilarimizdan